yaşım 16'da, Xorazm viloyati, Urganch tumani, Yuqorida tuman qishlog'ida yashayman. Arxitektura va dizayn kursunda 4-chi oyda o'qib kelyapman. Biz bu vaqt aralig'ida uylarni 3D shaklda tiklash, ularni plan chizish va eksterior, interior ishlarni qilish, shularni o'rgandim. Men o'zi bu sohaga qiziqishim 2 yil oldin boshlandi. Men turli internetda turli xil uylarni ko'rib, turli divan, kreslo modellarini ko'rib, shularni necha tayyorlanganligini qiziqar edim va haqiqiydan farq qilmasligini ko'rib, o'zim shu sohaga qiziqishim ortgan. Men o'zim datadan tashqari ingliz tili podkursdan qatnab yurdim. O'zim maqsadlarimdan biri ham shu ingliz tilini mukammal o'rganish. Shu yo'nalishimda o'zimni ingliz tili ba'zi bizga yo'nalishda kerak. Nima desa, ko'p shu 3D Max, Lumion dasturlari ingliz tillarida yozilgan. Shuning uchun tushunish uchun ham kerak. O'zi faqat arxitektura emas, o'zi umuman kompyuter haqida bilimlarim deyarli yo'q edi. Shu birinchi darsga kelganimda o'zi arxitekturadan tashqari deyarli kompyuter haqida ham bilimga ega emasdim deyarli. Bu yerga kelib hozirda biz juda ko'p narsalarni o'rgandik shu paytgacha. Osmon bilan yerdagi farqi bor desam ham bo'ladi. Bizga shu paytgacha 3D Max va AutoCAD dasturlarini o'tib bo'ldik. Hozirda Lumion dasturiga keldik. 3D Max va AutoCAD dasturlarida biz o'zlarimizni proyektlarni tiklab, hozirda Lumion dasturida unga animatsiya berishni o'rganib kelmoqdamiz. Hozirda o'zim ishlab yurgan bir 2 qavatli uyni proyektini ishlayapman. 2 qavatli uy proyekti bitishiga oz qoldi. Men kelajakda arxitektura yo'nalishida o'zimni malakamni yanada oshirib, professional darajaga yetishni maqsadim bor.